Ben rüsupka qilganiga ham yo'q. Vallohi ichimda niyatim yetmaydimi? Ey Alloh, mana shunday qo'yginki, shu yerda men sababchi bo'lingda, ma'lum bir payt kelganda, men bilan yuzmi yuz bozordami, ko'chadami yoki qaysidir paytda ko'rishganda, uydagi sizda bormi? PDP'ga kelgan edingiz, mana narsalarni aytgan edingiz. Ming rahmat deb eshitish uchun kelganman. Niyatim shu. Nega? Chunki agarda men o'zimni sizlarni kelajagingizda qaysidir qismida sababchi bo'lsam bor-ku. Menga shuni aytadi. 3 oydan keyin so'rayaptilar, "O'g'lim, nima o'rganding, bolamni otdilar?" Nima deymiz bizga javobimiz? Hozir sizlar 80% javob bermagan odam, otangiz so'rasa ham javob bera olmaysiz. Sizning qiymatingiz, sizning qiymatingiz tashqaridagi odam bilan belgilanadi. Hamma PDP studentimi yoki tashqaridan kelayotganlar ham bormi? Men yana o'zimni ishimni qilib, ma'mani oshirishga harakat qilaman. Lekin 30%ini sotganim bois, menga keyingi keladigan pul menmi bo'ladi? Osmonga chiqib ketib qolmagin. Hayot o'tdi emas, hayot bozorda deydilar. Insonlarni qanaqa pul topayotganini ko'rgin deydilar. Insonlar ming simmi ustida qanaqa umboloqqa oshayotganini ko'rgin deydilar. Ikkita holat bor. Otam aytganlar, biri bozor, ikkinchisi mozor. Mas'uliyat esingizda tursin. Agarda birovga yukladinglarmi, shuna o'lib ketsanglar hech kim bilmaydi. Motivatsiya kerak. Har doim o'tirganda dangasalikni yo'qotadigan ikkita narsa bor. Xohish bor. Xohish. Qo'rquv bor. Kim aytdi shuni? Menga qarang, sizni IELTS'ingizni bizani IDP'da tekinga topshirasiz. Men hozir sizga yana qildim. Moshina ham urganman, tirik qo'yganman. Ota-ona ham tinchlik ham omonat bo'lishi mumkin. Tanqidiy fikrlaganingizda unga o'z yordam beradi. Hayoti qanday yashash tarzi keltirilgan. Menga kelajakda namunali uy bekasi bo'lmoqchiman. Deylik, siz bugun o'lsangiz, uzoq borsa erta peshinga bor sizni chiqaradi. Faqat shunda butun dunyo nimani yo'qotgan bo'ladi. Bu narsa yozilyapti, mayli. YouTube'ga qo'yilganda yana qayta ko'ringlar, iltimos. Men xohishimni orqaga tortishim kerak. Haqiqatimni xohishimga tortishim kerak. O'sha balans nuqta qatta. Men dars o'tayotganda sal obrazga kirib ketaman, hammanglar rozi bo'lasiz. Rahmat, xush kelibsizlar. Xo'p. Bugungi mavzu. Bugungi mavzu nima? Hamma PDP studentimi yoki tashqaridan kelayotganlar ham bormi? Qo'l ko'tarsin tashqaridan kelayotganlar. Qoil. Qoil. Qanday? Zo'r. Xo'p. Kim Lazzakani treningga qatnashdi? Kim ekan odam? Lazzakani treninglarida men internetda bitta zo'r so'z o'qidim. Aytishniklar yangi zamon mardikori degan so'z o'qidim. Eshitdinglar? Kim qarshi bunga? Interaktiv ne bo'ladi? Bolalar faqat o'tursa bo'lmaydi. Chunki interaktiv ne o'tish uchun sizlardan feedback kerak. Nega? Lazzaka aytishniklar yangi zamon tadbirkor mardikori deb aytdi. Ko'rdimi hamma? Ko'rdi. Qarshi chiqqanlar bormi? Qarshi chiqqanlar bormi? Siz qarshi. Yana qarshi emas, buni vaziyatga qarab hal qilinadi. Qarshi deydi. Qarshi. Eting. Xo'p, mardikor deganda biz asosan aql mehnatidan ko'ra ko'proq qo'l mehnatini qiladigan insonlar tushunamiz. Lekin IT-shniklar, dasturchilar, grafik dizaynerlar, IT sohasidagi vakillar odamlar ko'proq qo'l mehnatidan ko'ra aql mehnatini birinchi o'ringa qo'yadi.
Mana shu narsani aytishlar ko'proq mardikor deb bo'lmaydi. Endi mardikor deganda agar unda logika shu bo'lmasa, faqat coding bilan shug'ullanadigan odam bo'lsangiz, demak sizdan sun'iy intellekt chiz olib qo'yadi. Siz kerak edi mardikordan farqsiz qolmaydi degan ma'noda aytib qolasiz. Lekin aytishki bu mardikor degan tushuncha bo'lgan. Okay, yana fikrlar bormi? O'zbek tilida nima deydi? Ma'nosi nima? Amerika deganda o'zi Amerika emas, Amerika deganda. Nima? Siz ko'p narsani sayasini tushiraverasiz. O'zi sanjidim sayasi ta'sir ko'rsatasiz. Ha. To'g'ri. Shunga men bunda qanaqa qamsilish ko'rmayman. Agar o'zingizni o'zligingizni yaxshi anglasangiz, bu zo'r. Ma'no jihatdan zo'r. Yana birlashgan davlatlar tashkilotining ta'sir assambleyasi ko'p aniq bu paytda boshlab bo'lgan. Tarbiya degan ekan. Pul hozirgi zamonda avvalgi zamondagiga nisbatan bir necha barobar ko'p. Deganda hamma hayron bo'lib qaraman. Pul deb o'zi kimga aytamiz? Pul deb hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan ishlab chiqarish vositasi. Uni o'rniga boshqa narsalar kelib bevaqt qo'yaversa, demak u pul deydi. Lekin IT sohada juda ko'p chiqib o'zini o'rni bor. Masalan, bitta odam qilgan logikani ikkinchi odam qila olmaydi. Bitta odam qilgan proyektni boshqasi qila olmaydi. Demak, hayotda o'zini o'rnida o'zini anaqasi bor ekan, qadr. Yaqinlashamiz. Ma'rifatga tenglashtirish menimcha noto'g'ri. Hop. Lekin bular gaplaradigan qasam. Yo, mana bu yerda hozir interaktiv bo'ladi. Tashkil qilaman, mana shu joyda o'zingiz o'ylab ko'ringda. Ma'rifatkor deyapti. Low leveldagi kodrlar, masalan, bestashlar ertaga bularni salohiyati yo'qoladi, chunki bu ishi AI shunga o'xshagan sun'iy idrok qila oladi. Chunki IT arenasida IT specialist mardikor bo'lishi mumkin, chunki mardikor degani biz nimani nazarda tutamiz? Freelancer. U ham bir tomondan olib qaraganda pulga ishlaydi, vaqtinchalik yoki uzoq vaqtga. U ham qisman mardikor ishni qilyapti. Shu sababdan. Hop. Qatlam ochilib ketadi. Shunda past qatlam bo'lib, tepa qatlam. Yana, davayt. Yana nima fikringiz bor? Shu bo'ladiki, mana oddiy o'rimdagi programmistlar bo'ladi, kuchli o'rimdagi. O'rtadagi qatlam yo'q ketadi-da. Kuchlilar o'sha AI yoki machine learning mana shunaqa usulda iskusin intellektlar ustida ishlab o'tirsa, oddiy kodlarda undagi hech nima ish qolmaydi, ular mantiqli bo'ladi. Yaqinlashamiz. Yana bormi fikrlar? Nahotki uyalmamiz ham. A? Video mashq ko'rmaganlar bor. Zo'r. Videoni ko'rish shart emas. Chunki men o'sha anaqani so'zni ishlatdim. Ya'ni gapirilishi kerak yoki shunga bo'lgan qarshi fikrni eshitish niyatida keldim. O'zingiz qarshi. A? O'zingiz qarshi. Shu gapni. Yana? O'zingiz qarshi bo'lsa, o'zingiz. Men qarshi bo'lmadim hali. Yo'q, shunga olib kelyapsiz. Yo'q. İngiliz dili kim biladi bu yerda? Hop. Nima degan? Qiymat. Qadr qiymat bu boshqa. Qadr qiymat bu core value. Value bu qiymat. To'g'rimi? Hozir fikringizni o'zgartiramiz. Fikrlarni o'zgartirmayman asli, to'g'ri qilaman. Hozir fikrlarga chuqurroq kiramiz va bu narsani to'g'rilaymiz. Nega? Ichingizda to'g'rilar bor, muammo yo, zo'r. Lekin bu narsani azgina filtrlaymiz. Filtr nimada? Ishoninglar, filtr bu qiymatda. Filtr bu aynan nima qiymat berayotganingizda. Sizlar aytishnikmisizlar yoki boshqa soha vakilimisizlar, hamma joyda qiymat rol o'ynaydi. Mardikor. Men Germaniyada bitta mardikorni bilaman. Bitta narsasi, qo'li bilan yasagan bir narsasi 1 million 200 ming dollar baholanadi. A? O, ular ham. U ham. Qo'l bilan bitta narsa yasaydi, uni qiymati 1 million 200 ming baholanadi. Yana bitta angliyalik odamni bilaman. U ham qo'l mehnatini qiladi, lekin uni qiymati 25 million baholanadi.
qo'l bilan ish qiladi. Hech qanaqa IT ish narsa qilmaydi, faqat qo'li bilan ish qiladi. To'g'rimi? Bu yerda endi chuqur o'ylaymiz. Bu yerda nima rol o'ynayapti? Bu yerda qiymat rol o'ynayapti. Qiymatni kim beradi? Zo'r. Qiymatni kim beradi? Inson beradi. Tillani, brilliantni qiymati nima? Ha? Tosh, oddiy tosh. Oynani qirqadigan ham olmos bilasizlarmi? Oynani kesadigan narsa bor, u ham olmos. Rostdan, anaqasi substance deydi-yu, fiziki, kimyoviy substance u ham olmos. Lekin hamma narsa qiymatga borib taqaladi. Nima bo'lishingizdan qat'iy nazar, u narsa qiymatga taqaladi. To'g'rimi? Qarshilik bormi? Yo'q-a? Xo'p. Ras shu narsa qiymatga taqalar ekan, sizni qiymatingiz nima? Sizni qiymatingiz nima? Zo'r, miya. Yana. Yana. Zo'r, yana. Zo'r, yana. Etinglar, etinglar. Yana. O, to'xtaymiz. Qaytarasiz. Bizani qiymatimiz bizani vaqtimiz. Zo'r. Men bunga hozir qaytaman. Yana. Qadriyatni qiymati insonni o'ziga qadrli bo'ladi. Agar shu qadriyatni mashha ruchkani mana bobommi, bobosi bergan bo'lsa, bu sizga 2000 so'm beraman desa, yo'q deysiz. To'g'rimi? Lekin mangacha agar bu narsa mani bobommi, bobosiniki bo'lsa, nega odamlar bilasizlarmi, mashina haydaydi-da, dodasinikini, bobosinikini haydaydi-da, sota olmaydi. Kecha shunaqa holat bo'ldi, odamlarning mashinalarini sotmoqchi edim. Captiva'larni yangi mashina olib beraman deganimda onamlar qarshi chiqdilar. Nega? Chunki buni onamlarning adalari, Alloh rahmat qilsin, o'shalarning nomlariga olinib, ular urush qatnashchisi bo'lganlariga sababli 10 ming dollar shapka beriladigan paytda 5 shapka olgan mashina bo'lganligi sababli onamlar qarshi chiqdilar. Nega? Chunki uni qiymati 30 ming dollar emas. Uni qiymati onam uchun boshqacha. Tushunasizmi? Bu o'sha qadriyatli qiymat. Bu insonni o'ziga tegishli bo'ladi. Lekin hozir tashqaridagi qiymatga harakat qilamiz. Tashqaridagi qiymat nima bo'ladi? Sizlarni baholanishingiz bo'ladi, bu bahoni tashqaridagi odam berishi bo'ladi. Kelishyapmizmi? Yondashyapmizmi? To'g'ri ketyapmizmi? Xo'p. So'roq qo'ydim. Endi savol. Sizning qiymatingiz qancha edi? Endi nima bilan baholayapsiz? To'g'ris, hozirgi qiymat deganingizda zo'r. Kim bu pul topadi? Fikr sal xato emasmi? A? Hozir topgan pul. Chunki, misol uchun, odam o'zini foyda ishini haqiqatni ko'rsatib bera olishi mumkin. Ko'rsatib bera olmagan odamlar bor. Haqiqatda geniyda bor, jinni bo'ladi o'zining ishini. O'zining ishini ko'rsatib bera olmaydi. Bu yerda azgincha bilimga ega bo'lgan odamlar bor. Shuni shunaqa darajada zo'r ko'rsatib beradi, nutq zo'r bo'ladi. Misol uchun, tasavvur zo'r qiladi. Bu yerda o'zini bilimi kamroq uchun shunaqa cho'tki ko'rsatib beradiki, u odam sochun bu yoqda geyingni oldida boshqalar ko'zdek boshqacha ko'rinadi-da. O'shaning bilan odam o'zining qiymatini ko'rsatib bera olmaydi. To'g'ri, bu odamning qiymati boshqa odam oldida ancha pastroq bo'ladi, no, u o'zini ko'rsatib berish qobiliyati bilan o'zining qiymatini ancha yuqori ko'tarib qo'yadi-da. Zo'r. Men sizni yaxshi ko'ryapman, lekin bir maqol bor. Ish bilganga bir tanga, gap bilganga ming tanga. Nega? Tushunishim bo'yicha gap bilgan odam ish o'zi javob berdingiz. O'zi javob berdingiz hozir. Ishga joyda, ishni qilmasa ham, bu kimdan so'rab turib, muloqot qilib, yo'lini qilib, harakatini qilib chiqib ketadi. O'sha yo'l amallash mumkin. Zo'r. Zo'r. Mani tushunishingizga harakat qilsinlar, bundan xursandman. Rostdan aytaman, malades.
kritichskiy myshleniye deydi. Nima bo'ladi o'zbekchaga? Critical thinking. Tanqidiy fikrlash. Tanqidiy fikrlash. Zo'r. Tanqidiy fikrlash esingizda tursin, sizlarni o'stiradi. Qachonki sizlarda har doim tanqidiy fikrlash bo'lsa, bu narsa insonni ko'taradi. Endi hozir chuqur kirmaymiz, yana kelamiz shu anaqaga ungacha bo'lgan qadam bor. Ungacha bo'lgan qadamlar bor. U qadamlarni baholaymiz. Nega? Chunki sizlar hali yoshsizlar. Yosh avlodga to'g'ri, ya'ni chuqur kirmasdan turib to'g'ri ketishni ko'ramiz va buni siz aytdingiz. Sizning qiymatingiz tashqaridagi odam bilan belgilanadi. Chunki qiymatni kim beradi dedim? Qiymatni sizga to'layotgan odam beradi. Yana boshqa qiymatlar bor o'lchanadigan, masalan, goodwill degan narsa bor. Uni na ushlaysiz, na ko'ra olasiz, lekin uni qiymati bo'ladi. Masalan, PDP Academy'ni brendi. Qiymati bormi? Bor. Qancha? Agar Odil akaning o'zidan so'rasangiz, 1 millionga ham bermasligi mumkin. To'g'rimi? U insonni o'ziga bo'lgan qiymati, siz xuddi aytayotganingiz, insonni introvertligi yoki ishbilarmonligi, jinni bo'lishi, o'sha sohani chutki bilishi, lekin uni ta'riflab tashqariga olib chiqa olmasa, uni bahosi siz xohlagandek bo'lmaydi. Ya'ni yo'q narsaning ham qiymati bor-da, masalan, goodwill bu o'zi you cannot touch, ya'ni ushla olmaysiz, boshqa qila olmaysiz, lekin uni qiymati bor. Masalan, o'sha hozirgi aytganimdek PDP akademiya. Endi sirasi kelgani uchun aytaman, PDP akademiyani qiymati. Bu qanaqa? Buni tashqaridagi odam beradi. Xuddi shunaqa. Unga ham chuqur kirmaymiz. Endi sizikidan boshlaymiz. Sizning qiymatingiz qancha? Kelishdik. Topayotgan plus. Birinchisi. Topayotgan nima? Pulimiz. Topayotgan plus qancha? Ishlayotganlar bormi bu yerda? Zo'r. 1 2 yana 3 4 5 mayli. Qiymatingizni bildinglar? Endi ishlamayotgan odamning qiymati qancha? 0. Yana uni bo'sh vaqtining qiymati. Tushundim. Tushundim. Lekin men sizlarni tushunishingizga harakat qilyapman. Mana shu narsaga convert qilinglar, ya'ni aylantiringlar. Sizni ishlamayotgan odamning qiymati qancha? Sarflayotgan pulidir. Kim aytdi? Zo'r. Zo'r. Nega? Ishlamasa-ya, sog'ishayotgan oddiy talaba deydi. Oddiy talaba ishlamaydi, lekin ishlamasa-ya, oyiga 1 million, 1.5 million atrofida pul sarflaydi. Qayerdan keladi u? Pul shu kim onasiga investitsiya qiladi unga. Zo'r. Demak, ishlamayotgan odamni ham qiymati 0 emas, chunki unga investitsiya kiritilyapti. Qattandir. Qattandir. To'g'ri? Endi hisoblaymiz. Endi bolalar hisoblaymiz. Hammangiz bu narsani hisoblaymiz. Bir kunda necha soatimiz bor? 3'te 8 gibi olsam bo'ladimi? Ma'lum? Nega? Zo'r. Uyquga, ta'limga, endi sizlarning situatsiyalarda ta'limga va ishga. Agar bo'lsa. To'g'ri? Soat necha bo'ldi? 5'dan 45 minut o'tdi. Xo'p. Bitta ish qilamiz. Hammanglar hozir ikkita narsani menga aniq qilib berasizlar. Birinchisi soatingizni hisoblab berasizlar. Men formulani aytaman. 8 soat ishga bo'lsa, men 1 yillikni olaman o'zi odatda. Demak, 1 yillikda 8 soat ishlayotganda 52 hafta bor, to'g'rimi? 52 haftada taxminan haftasiga 40 soatdan ishlaysizlar, to'g'rimi? 5 kun, endi shanba oddiq deylu, chunki baribir Instagramda o'tirasizlar. Xo'p. 52 hafta 40. Aytaylik, 8 soat ishga ishlamayotgan odamnikini 1 million qilib olamiz. 1 million sizlar adingizni beradilar har oy. 600 ming PDP ga to'laysizlar. Ya, 1 million kami? Davay o'rtacha qancha? 2.5 million. 2.5 million. 2.5 millionni 12 ga ko'paytirsa 30 million.
Hammanglar o'zingizlarnikini hisoblanglar. Men hozir 30 millionni hisobida bo'lyapman. 30 million bu 1 yilga bo'ladi, to'g'rimi? 52 haftaga bo'lyapman va 40 ga bo'lyapman. Nimaga bo'layotganini bilasizlar? 1 yilda 52 hafta bor. 1 haftalikni topyapman, 1 haftalikni 40 soatga bo'lyapman va mana narxim chiqyapti. To'g'rimi? 8 soat uyquga deganimizda qanaqa hisoblaymiz? 365 kunni olamiz. O'sha 3 millionni 365 kunga bo'lamiz. 30 millionni 365 kunga bo'lamiz va 24 soatga bo'lamiz. Agarda ishlamasdan yotsanglar, mayli endi aytaylik, adingizni baribir beraveraylik 2 million. Ishlamasdan yotsa, xulab yotganimizda nech pul chiqadi? Bu narsani hisoblaysizlar. Ikkinchi savol, qattiqroq savol, buni yaxshilab o'ylaysizlar. Yashashdan maqsad deb aytmoqchi edim. Yashayotgan qiymatingiz qancha? Bu bir xil savol. Yashashdan maqsadingiz nima? Yashayotgan qiymatingiz nima? Kelishdimi? Hammanglar, Yo'q, men vibrishni tanlayman. Hamma o'zinikini aytadi. Ikkinchi savol qiymat bilan bog'liq. Umuman hamma odam bor, mana aytishnik domimizga qiymatga taqadim. Hamma har xil inson bor. Kimdir aytishnik bo'laman rostdan deysiz. Kimdir bu yerda umuman aytishnik bo'lmaydi. Eng qizig'i 90% dan yuqori odam, shu yerda o'tirgan 90% dan yuqori odam aytishnik bo'lmaydi. Xafa bo'lmaysizlar? Rostdan shunaqa. Statistikani hozir ochamiz. Boshdan oxirgacha ochamiz. Lekin nima o'tiribsizlar aytishnik bo'lib degan savolga men yana javob beraman. Ya'ni hammamiz javob beramiz va interaktivni bo'lamiz. Kelishdimi? Xo'p. Hamma hisobladimi o'zinikini? Mamitda nechta chiqyapti 30 millionda? 14400. Bunisidachi? 30 millionni 365 ga bo'lsa nechta chiqdi? 24 ga bo'lsa? 3400. To'g'rimi? Mamit chimanmi? Matematika kimda zo'r? Matematika yaxshimi? Qo'rqitmanglar anaqa. Va sindiraman deylar. Libbo o'yini sindiraman deylar. Integrallar qilishni hisoblashni biladimi? Logaritm olishni bilasizlar? 24 ga bo'ldi, 8 ga qo'shib qo'yganingiz. 8 ga bo'lib uyqu qismini ham topsangiz bo'ladi. 8 ga bo'lib uyquni ham qilsa bo'ladi, lekin mana bu yerda 24 ga bo'layotganim farras qilamiz. Men hozir unga kelaman. Lekin zo'r. Yaxshi savol berdingiz. O'zi aslida 3 ta 8 ga bo'lgan edim. Bu yerda ham 8 ga bo'linishi kerak edi aslida. Lekin ikkinchi qismi bor. Hali eshitadigan qismingiz bor. Ya'ni men 4 ta 24 soatga bo'ldim. Buni sababi bor. Hozir aytaman. Endi menmi o'rtadichi menmi ta'lim? 8 soat ta'limga qanaqa bo'lamiz? Eng oson, Bevaho. Buni o'zi eng zo'r bo'lish, eng zo'r bo'lish. Mamini maminga qo'shasizlar, 2 ga bo'lib qo'yasizlar. Nechchi bo'ladi o'shanda? 8900. 8900. Shunaqami? To'g'ri, okey. Xo'p. Hamma o'zinikini hisobladimi? Kimda nechchi chiqdi? Hisoblab bo'lmadim deysizmi? Nega? Xo'p, mayli, sizniki uzrli. Yana kim? 28 ming. Xo'p. Ikkinchisi 17 ming, uchinchisi 6800. Zo'r. Yana kim hisobladi? 1166. Qaysi biri? Bunisimi, bunisimi, bunisimi? Yo, yo, qanaqa bo'ldingiz? Men formulangizni ayting. Formula oddiy, o'sha bir oylik to'plaganimni 30 kunga bo'ldim. Aha. Bir kunlik. Bir kunlik. Zo'r. Endi shuni 3 ga bo'lishim. 3 ga bo'lsangiz bo'ladi. Bittasini 20. Shunda 55 mingdan tushadi. Zo'r. 8 3 ga qanaqa bo'ldingiz? O'sha 166 mingni 3 ga bo'lsam 8 soatdan bo'laman deb tushunasiz. Ha. Padrat bo'lib olasiz. O'zi padrat bo'lsa ham bo'ladi. Lekin aslida buni mantig'i bor. Nega men bunaqa bo'lganim? Ana qizni qarang. Men nima bunaqa bo'laman?
Ben 8 saatga bo'laman. Men ishlayotgan payt uchun. Men 8 saatga bo'laman. Jamoam ishlayotgan situatsiya uchun. Men 8 saatga bo'laman. Men o'zimni investor his qilayotganimda. Ups. Pulingizni 3 ga bo'lib tashladingiz. Pulimni 3 ga bo'lib tashladim. 3 ga bo'lib o'tganimda nima qildim? Chunki bo'lganingizda har sekundda ishlayotgan bo'lib qolasiz, to'g'rimi? Minut, yo'q, soatda. Har soatda, har sekundda. No, sekundiga ham bo'lsangiz bo'ladi. Yana dalshi. No, men sekund, pikund, minut, minut qilmadim-da. Frustda bo'ldim. Nega? Yo, endi, hozir. Davayt, oxirgacha eshitamiz. Nima men bu narsani bo'ldim? Men menmi qiymatimni chiqarib olish uchun bo'ldim. Men o'zi qaysi qiymatdaman degan savolni berdim. Har bir yili qaysi qiymatdasizlar degan savolni beryapmiz. Har bir yili qaysi qiymatdasizlar? Birinchi, menga intilish kerak. Birinchi, mana menmi bir. Bunga intilamiz. Nega? Ishlamayotganlar. To'g'rimi? Hattoki ish topish uchun yokida investitsiya qilinyapti, shuni qaytimi bor. ROI deydi, bilasizlar? Return on investment deydi. Ya'ni investitsiya qilinyotgan summani qaytishi deydi. Men endi finansistman, o'shaning uchun mana shunaqa bo'lamiz. Endi ROIim qancha degan, to'y odamlar menga investitsiya qildilar-da, 2 yildan keyin odamlar mendan so'rayaptilar yoki 3 oydan keyin so'rayaptilar, o'g'lim, nima o'rganding, bolam deyaptilar. Nima deymiz biz javobimizni? Hozir sizlar 80% javob bermagan odam, otangiz so'rasa ham javob bera olmaysiz. Xafa bo'lmanglar mendan. Men anu risobga qilgani kelganim yo'q. Vallohi, ichimdagi niyatimni aytaymi? Ey Alloh, meni shunday qo'yginki, shu yerda men sababchi bo'lay-da, ma'lum bir payt kelganda, men bilan yuzmi yuz bozordami, ko'chadami yoki qaysidir paytda ko'rishganda, uydagi esingizda bormi? PDP'ga kelgan edingiz, mana bu narsalarni aytgan edingiz. Ming rahmat deb eshitish uchun kelganman. Niyatim shu. Nega? Chunki agarda men o'zimni sizlarning kelajagingizda qaysidir qismida sababchi bo'lsam bor-ku. Menga shuni aytadi. Nega? Chunki mana mana shu 8888 ikkinchi tarafi bor. Bu men taraf. Sizlarga nisbatan men taraf. Nega? Chunki men pul uchun kelmadim bu yerga. Men qiymat qo'shgani keldim. Lekin bu qiymatim qatta desa, agarda men qaysidir qiymatda sababchi bo'lsam, bilasizlarmi, sizlar nimaga erishishingizdan qat'iy nazar, niyatni to'g'ri qilganim uchun menga sizlarni o'zingizdan nima ish qilishingizdan qat'iy nazar, agar sababchi qilsa, savob kelib turadi. Farqi yo'q. Masalan, men pulga kelganim yo'q, to'g'rimi? Men boshqa narsaga kelganim yo'q. Faqat maqsadim, niyating nima deysiz, mana eshikdan yugurib keldim-a? Niyating nima desa, nimadirga sababchi bo'lay dedim. Nimadir gapiriki, o'sha narsa qiymat bo'lsin dedim. Chiqsin shu qiymat. Ey, undagi sizda mana mash narsa qiluvdingiz, mana shu taktikaga o'tganman. Hozir compound interest degan narsa bor, bilasizlarmi? Foiz stavkasi bo'ladi. Agar shu compound formulasi bo'yicha sizlar kelajakda erishadigan yutug'ingizlar bor-ku, mana shu 30 millionni agar 30 yilga compound eslab qolinglar, formulasi bor, internetdan ko'rib olasizlar. Agar shu 30 yilda bor-ku, bilasizlarmi, nechta pul bo'ladi? Milliarddan oshadi. Endi agar millatni sababchisi bo'lsangiz bor-ku, bu vaqtcha katta yutuq bo'ladi. Uni qanaqa qilib so'laymiz desa, sizlar ham xuddi o'sha narsalarni o'zingizga bo'lib olinglar. Mana mana shu narsani bo'lib olinglar-da, endi qaysi birida men qiymat olaman degan savolni beringlar. Menga boshida, men boshqa korxonaga ishlayotgan paytimda menga menmi qiziq bo'lgan, menmi bir qiziq bo'lgan. Sizlarga ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Keyin korxona ochganimdan keyin men manba 14 mingni 30%ini sotyapman-da birovga. Yordamchi qo'shyapman. 14400 9 ming sim topinglar, qolgan summani birovga beringlar, in mana narsa menga qo'shilsin-da, 8900 ga 14 mingni qo'shsa shundoq ham 20 mingdan oshib pul topaman deyapman. To'g'rimi? Ham ishlab turibdi. Logika, ham ishlab turib. Ishlaganingizda mana chiqib kelaveradi. Siz 30 yilni sotganingizdan keyin sizni 24 soatingizdan 8 soatda 8 kere 30 204. 204 soatda men sizga sotib yubordim. Masalan, men 1000 dollar topganman, sizga 300 dollar berdim-da, qotgan ishimni qanchadir qismini sizga yukladim. Men yana o'zimning ishimni qilib, mana buni oshirishga harakat qilaveraman.
Lekin 30%'ni sotganim bois, menga keyingi keladigan pul menmi bo'ladi? To'g'rimi? Birinchi menga menmi qiziqdi? Hammaligi shunaqa bo'lish kerak. Menmi qiziqdi menga? Keyin men yoqqa o'tib oldim. To'g'rimi? Jamoa qurdim. Keyin aytdimki, to'xta dedim. Menga endi menmi ham qiziq. To есть Turkiyaga gala treningga bordim. O'tda uxlaymanmi, turamanmi, yotamanmi? Prosta kitob o'qib o'tiramanmi? Tushunasizlarmi? Schotchi aylansin dedim. Tat-tat-tat-tat aylanib turadi, bilasizlarmi? Chiq-chiq-chiq-chiq-chiq. Qanaqa schotchi aylanadi? Desa, mana mana shu ritmda aylanadi. Ish ketadi. O'sha ham ish ketadi. Holing ketqizing. Holing ketqizmang. Men asa agarda men buni asani olib tashlasam, okey deyman-da, buni yuqiga aylantiraman. Yo'qida prosta qiymatni boshqa narsaga urg'uga beraman. Ya'niki, xanaka deymoqchiman, hozir 300 mingta odam ishlatyapti. I 25 ming soat sarflayapti. I menda schotchi nariyodiy qadriyatim uchun aylanyapti. Tushunasizmi? Men o'tdi charchiqmayman, tekinga boraman, tekinga ishlayman. Botir akam bilan obshudeyni qilamiz, hech qanaqa anaqa qilmaymiz. To есть o'tdi manfaat nariyodiy manfaat. Bo'tdi emas. O'shaning uchun savol beryapmanki, sizlarda ham xuddi shunaqa narsa o'ylash kerak. Xuddi shunaqa ritmga tushib olsanglar bor-ku, ishoninglar. Ishoninglar. Mashdan 10% chiqadi kamida. Kamida. Agarda xuddi shu ritm bilan biz anaqani qurib olsak, o'ylasak, uyimizni shunaqa o'ylasak, biz chiqamiz. Rostdan aytaman. Endi savol. PDP'ni bitirganlarning statistikasini izochat qildinglarmi? Mayli, endi, mana siz sizga shubha yo'q, siz tashna qolasiz. Lekin analizni shunaqa o'rib ketaveringlar. Men nima o'qiyapman? Kerakli o'qiyapmanmi yoki o'zimni aldayapmanmi? Masalan, men hozir so'rasam, kimdir darsga kelishini telefon qilib chaqirasizlar. Qo'y, darsing qolib ketyapti. U nima qiladi? Men break olaman deydi yoki hozir nimadir bahona. Lekin u choyxonani surmayapti. Choyxonaga og'aynlar bilan borishni surmayapti. Nega? Chunki unda prioritet. Og'aynlar bilan hordiq chiqarib choyxonada o'tirish prioritet. Lekin dars emas. Xo'p, shu holatda darsi choyxonani nech pul yo'qotayotganingizni bilishingiz kerak. Yo'kida nech pul choyxona uchun sarflayotganingizni bilishingiz kerak. Men odamlarga aytaman, "Ada, meni bozorga tushirmang" deyman. Nega deydilar? G'alati tushunadilar-da uni. O'g'lim, nega seni choyxonaga, bozorga tushirmayman? Ada, bozorga meni tushirishingiz bozor qimmatga tushadi deyman. Men oddiy savol-da. Agar meni bozorga yuborishingiz menga qimmatga tushadi, tinchgina lebazardan sotib olganim menga afzal deyman. Lekin odamlar ham ikkinchi qadriyat tashlanglar. Umidjon deydilar, bozorga tushishingni shunchalik xohlayapmanki, o'tdi qadriyat boshqa deydilar. Nega desa, osmondan tushishingga sababchi bo'ladi deydilar. Osmonga chiqib ketib qolmagin. Hayot o'tda emas, hayot bozorda deydilar. Insonlarni qanaqa pul topayotganini ko'rgin deydilar. Insonlar ming simmi ustida qanaqa umbaloqqa oshayotganini ko'rgin deydilar. Ana o'shaning uchun uni qiymati sal boshqacharoq bo'ladi-da, keyin o'sha qiymat bo'yicha men bozorga tushaman. Sifra bo'yicha emas. Boshqa manfaat bo'yicha tushaman. Hey! Osmonga chiqib ketmagin deb tushirib qo'yadilar odamlar-da. Oyoq tashqariga oyoqqa tushirish uchun ikkita holat bor, bilasizlar? Bittasi bozor, ikkinchisi mozor. Bo'ldi, boshqa anaqa yo'q. Mana shu ikkita holatda meni joyimga tushaman. To'g'ri, hey deb chiqib ketayotgan paytda bozorga tushadigan vaqtim bo'pti deydilar. Yoki mozorga boradigan vaqtim bo'pti deydilar. Yo'q, rostdan inson e'tirofni yaxshi ko'radi. Tushunasizlarmi, hamma inson e'tirofni yaxshi ko'radi. E'tirofni to'g'rilash uchun ikkita holat bor. Otam aytganlar, biri bozor, ikkinchisi mozor. Mozorga borsang, doim o'lishingni eslaysan, ertaga ketishingni eslaysan. Bozorga borsang, shaytonni o'zingdan uzoqlashtirishni o'rganasan. Chunki e'tirofni o'zi niyatni o'zgarishiga bog'liq bo'lib qoladi. Niyat o'zgarib qolsa, hattoki Xan akademiyadan ham gunoh ottirish mumkin. Agar meni e'tirofim, voy, men shuncha insonga sababchi bo'lmanman degan narsani qo'yib olsam, e'tirofimni qo'ysam, o'sha yerda 300 mingta bola o'qiyaptimi, 300 mingta gunoh yoziladi. Tushunasizlarmi? Xo'p,
Rast shunaqa ekan, biz endi uyo tarafga emas. Birinchi mana narsaga chiqib olishga intilishimiz kerak. Biz bildik, qiymatimiz agar 30 millionlik holatda 14400 bot, to'g'rimi? 14400 botni shu 14400 har yili 15% ga oshmasa nima bo'ladi? Zo'r, nega qotadi? Yo, nega qotib qoladi? Qizuvmanga, to'y gapiringlar. Bozor narxi oshadi, hayot narxi oshadi, u odam o'z narxi joyida turadi. Shu uchun 3800 boshlaydi. Zo'r, vaqt bilan. Zo'r. Chotki. Ani hisob shuganmiz? Necha olgansiz? 2.5 olganman. Necha olgansiz? 5.5 olganman. Tavab tayinlamagan bo'lar. Zo'r. Nega 15% ga oshish kerak? Zo'r aytdilar. Inflyatsiya darajasi nechchi? To'g'ri ma'lumot. To'g'ri ma'lumot 19. Hozirgi oldingi yillikka 19% ga oshgan. Pachti 11%. 11%. 4%chi desangiz, nima 15 qo'ydim, chunki qayta moliyalashtirish stavkasi bor bankki. O'sha 14% ga teng. Sizlar joyingizda turish uchun ben dolarga nisbatan aytmayapman, so'mga nisbatan aytaman. Joyingizda turish uchun so'mingizni 15% ga oshish kerak. Bu masalan pastga qarab ketayotgan bo'lasiz. Yo'q, notar aytaman. To'g'rimi? Buning uchun nima qilish kerak desa, daje yurish uje kam. To'ppa-to'g'ri. Nima qilish kerak desa, yugurish kerak. Xo'p, uning uchun nima qilishimiz kerak? Mashta o'tirgan hammanglar bir-biringizga raqobatchisizlar, hattoki menga. Shu yerda o'tirgan har bitta inson bir-biriga raqobat, hattoki menga. Yugurish uchun raqobatchilardan bir qadam oldinga. Xo'p, shunaqa ekan, sizlarni nima bezovta qiladi? O'sha 15% ga oshish uchun. Maladis. Dangasali. Dangasaligini qanaqa yo'qotamiz? Yo'q, to'g'ri. Kim aytdi sport? Sport ham. Rostdan aytaman. Men hozir ozish uchun harakat qilyapman. Ato kasbim bilan to'g'ri kelmayapti. Sport ham bu bitta tur. Nega? Chunki insonning energiyasi qanchalik kuchli bo'lsa, fikrlashi ham, kallani jismoniy anaq holati ham o'sishni boshlaydi. Agarda sizlar yotib olib turib Instagramda o'tirsangizlar, ertalab tura olmaysizlar. İntizom bilan mas'uliyat. Men uchun shu. Intizom, mas'uliyat, to'ppa-to'g'ri. Men kerak. Nega? Zo'r aytdilar. Intizom va mas'uliyat. Majburiyat bu musulmon ko'tarilmaydi, o'ziga majburiyat. Yo'q, qotib qoladi. Okay, uzr qarshimasin. Ne? Majburiyat deyotdilar hozir. Mas'uliyat. Ha, mas'uliyat. O'zini mas'uliyatiga yetadigan darajada ish qilib, o'zidan qoniqsa, odam uni to'xtatishni boshlaydi. Misol uchun men aka uzr. Gapingizni eshitdimi? Oxirgacha eshitdim. Misol uchun oila boqishim kerak. Oila boqishimga men kuniga misol uchun 100 ming pul yetadi. Nima 200 ming topa olaman? 200 ming topish 200 ming topishim uchun men uchun motivatsiya bo'lish kerak. Nima? Misol uchun men kelajakda ertaga bolamni chasni o'qishni o'qitmoqchiman yoki boshqa motivatsiya, misol uchun ota-onamni hajga bormoqchiman. Motivatsiya orqali odam ko'p narsani sindirishi mumkin. Misol uchun 8 soat uyqumasdan 6 soat uyqishi mumkin, bo'tdi misol uchun ta'limga ketishi mumkin. Yo, ishiga ko'proq urg'u berib turib, 14400 ni oshirishi mumkin-da. Oshirish natijasida uje misol uchun Samy bogatiy chelovek vavilon degan kitob bor. O'sha tur o'rgatilgan pul yig'ish sirlarida. O'sha tizim orqalimi, boshqa tizim orqalimi odam o'zi shu topayotgan daromad yig'ib turib ertaga katta narsa aylantirishi mumkin-da. Uchun boshda motivatsiya kerak. Men shu deb o'ylayman. Xo'p, qaranglar, bu yerda qarama-qarshilik bo'layotgani yo'q. Bitta narsani aniqlik kiritib olamiz. Aniqlik nima? 3ta narsa. Bular ham noto'g'ri gapirmadilar, siz ham noto'g'ri gapirmadingiz. Prosta o'rtaga aniqlik kiritamiz. Sizni aytayotgan 3ta narsa nima? Insonning 3ta narsa, insonning 3ta narsasi bor. Birinchisi majburiyati, ikkinchisi mas'uliyati, uchinchisi hokimlik deydi, authority deydi. Nima bo'ladi o'zbekchasiga? Hokimlik dedim, noto'g'ri. To'g'ri,
V'den gelen yemte söz var mıydı? Mali. Authority dedi. Çünkü mesela ben prosto branch branch narsa ingliz tilida keladi. Rozi bo'lasizlar. Siz aytayotgan majburiyatni boshqa insonga yuklab bo'ladi. Authority'ni ham boshqa insonga yuklab bo'ladi. Lekin mas'uliyatni yuklab bo'lmaydi. Mas'uliyat esingizda tursin. Agarda birovga yukladinglarmi, shuni olib ketsanglar ham hech kim bilmaydi. Agarda mas'uliyatingiz birovga ketib qoldimi? Ani hech kim siladi, xafa bo'lmanglar. Agar mas'uliyat boshqa insonga ketib qolsa, bu insonni yo'qotadi. Sizni holatingizda hozirga yetilgan holatda bularniki, masalan, sport dedilar, sportga nisbatan aytib berdilar, sport dedi bitta odam, bular o'zlariga qo'ygan siz aytayotgan motivatsiya bu reja, ya'ni tartib, intizom. Intizom bu reja, de, intizom bu qo'yilgan rejani ani stick qilish, ya'ni o'sha yerda yurish. Ikkinchisi nima dedingiz? Mas'uliyat. Endi mas'uliyat bu shunaqa narsaki, iltimos, majburiyat bilan almashtirmanglar. Majburiyat bilan mas'uliyat ikki xil narsa. Majburiyat bu uje ota-onangizga bular aytayotganlarda, ota-onangizning anaqa qo'ygan maqsadingiz, bolalaringizniki, hamma narsa kirib ketaveradi-da, lekin majburiyatni boshqa insonga yukla olasiz. Ya'ni men o'zimning majburiyatimni borsam qilib ketib ayta olaman, lekin mas'uliyat undan tepada turadi. Uni yukli bo'lmaydi. Uni boshqa odamga yukladinglarmi? Ishoninglar, hech kim. Ya'ni shuna olib shuna o'tib ketasizlar, hech kim bilmaydi, do'st. Kim bor edi? Qanaqa odam? Yaxshi odam edi, Alloh akbar. Shunaqa. Endi sal chiqib ketyapmiz, yana orqaga qaytamiz. Qiymatga qaytamiz. Hop. Mana bu narsani ko'rdi. Ishi anaqasini ko'rdi, ta'limnikini ko'rdi, uyqunikini ko'rdi. Endi sizlarning holatingizdagi manba narsa ta'lim eng yuqorida bo'lish kerak to uylanguncha. Nega? Agarda sizlar hozirgi paytda ta'limdasizlar, hozir hamma bu yerda o'tiribdi, hamma ta'lim uchun o'tiribdi. PDP Academy bu ta'lim markazi. Ya'ni tikilayotgan holatingizda ta'limga tikilayapti. Ishoninglar, agar hozir shu investitsiyani qilib, o'zingizga fundament qurmasanglar, keyin uylanganingizdan keyin qaytib bora olmaysizlar. Nega? Vallomati bo'lmaydimi? Vallomati bo'lmaydimi? Uylangandan keyin xotiningizmi, farzandingizmi non olib kelgan, ne to'lki non, pampers olib kelgan desa, ko'chaga chiqib libbo ish qilasizlar. Bu IT'ni unutib turing, mardikor endi qora ishchi deylar, mardikor degan so'zni ishlatmaylar. Qora ish bo'ladimi? Farqi yo'q, 100 ming so'm olib borsam men uyga. Bo'ldi. Nima? Hozirgi ukamiz aytganlardek, prioritet o'zgardi. Prioritet nima o'zgardi? Chunki birlamchi nujda, ya'ni birlamchi ehtiyoj yuqoriga chiqib qoldi. Chunki ta'lim birlamchi emas hozir. Keyin ham birlamchi bo'la olmaydi. Lekin hozir investitsiya kiritishingiz mashinaga. Mashina narsani sizlarning hayotingizda o'chirish qatdi. Yo, yeng anaqa qilib ochinglar, shtobi yana qaytib kelish uchun. Chaqirib olasiz. Hop, qani plus. Qani. Malladis. Hop, bo'ldi. Hop. Nima deb otdim? Qaytamiz. Xo'p. Agar siz mana men o'zi so'raganim hamma meni ergashishini xohlayman. Hamma eshitib ergashishini xohlayman. Chunki salom, sizlar o'zingizlarning hayotingizga kirib ketib qolsizlar. Bu yaxshi holat, lekin ergashishingizni xohlayman. Agarda ta'limni fundament qiladigan bo'lsangiz, buni ustiga quradigan trampliningizlar kattalashadi. Xudo xolis. Inshaalloh kattalashadi.
Lekin bu birga teng bo'lgandagina ustiga nollarni qo'ya olasizlar. To'g'rimi? Agar bu fundamentingiz yarimta bo'lib qolsa, hammindo bo'lib qolsa, buni ustiga xafa bo'lmanglar, bunaqa qura olmaysizlar. Bunaqa qura olmaysizlar. Zubda deydi. To'g'rimi? Qanaqa qurasizlar? Chunosalam buni menga odamlar o'rgatganlar. Mani 4-tagi bozorga berganlar. 9-sinfni bitirganimda bozorga berganlar. Umidjon pul topgin deb. Onamlar qarshi chiqqanlar. Yo, Umidjon qo'y deganlar. Adasi noto'g'ri qo'yasiz, bozorga bermang. Ani bozorcha o'lib ketadi deganlar. Lekin rassa ham xursand bo'laman. Adamlar mani bozorga berganlarni. Shunaqa? Ya'ni nima deganlar? Insonni yomon insonni bilishi uchun bolang, o'g'ling bozorni ko'rish kerak deganlar. Bozorda kim bo'ladi? Ham yaxshi ham yomon bo'ladi. Nega? Chunki uli suvdada shayton bilan suvda yonma-yon yuradi. Bittasi ko'nadi shaytonga, bittasi ko'nmaydi. Lekin ularni ajrata olish uchun eng zo'r markaz bozor. Bozorga berildi, bozorda o'rgandi. Buni ko'ziga qarab turib bilasiz-da, bu yaxshi insonmi, yomon insonmi? 4 marta gapirgandan keyin bor-ku xulosa chiqarasiz o'zingizga. Lekin bu ta'limni kim beradi desa, bozor beradi. Ba'zi bir internetda chiqargan narsalarni kimdir tushunmadi, lekin harakat qildim o'zi tushunishga. Endi 70% tushundi, bir 30%cha tushunishmadi. Kitobni o'qib botanik bo'lish bir qanot degani. Ikkinchi qanotingizga ham chiqish kerak. Ikkinchi qanot sizlarning kimligingiz bo'ladi. Sizlarning kimligingizni nima belgilaydi desa, o'sha bozordagi holat. Bu akamiz nima dedilar? Introvert odamlar bor, ular bitta qanotli, xafa bo'lmang, ikkinchi qanoti o'smagan. Agar insonning ikkinchi qanoti ham o'sishni boshlasa, keyin buyog'i ham o'sishni boshlasa, keyin uchadi u. Agar bir qanotli bo'lsa, mashta aylanib yuraveraman men. To'g'rimi? Nima bo'lsa ham. O'shaning uchun bizda hozirgi etilayotgan narsada ta'limni birinchisiga qo'yishingiz sizga katta ochko beradi. Men bozorga chiqdim, odamlar mendan so'radilar, "Ha, Umidjon, olim, qalay bozor? Yaxshi ekan-da, adi zo'r ekan. Nima qilasan? O'qiysanmi, bozorga chiqasanmi?" Mening javobim nima bo'lgan? Bozorga chiqaman dedim. Nega? Chunki pul topdim. Keyin ertalab soat 5 da basseynga olib ketardilar, basseynda et beryaptilar. Oğlum, mana bu tramplindan sakra olasanmi dedilar. Ha, sakra olaman dedim, birinchi etajdan. Sakradi dedilar. Bordim, birinchi etajdan, ha, zo'r qilib kallani tashab sakradim-da, odamlar oldiga sizib bordim-da, mana dedim. Ha, ikkinchisidanchi dedilar. Ya, ikkinchisi sal balarroq, lekin harakat qilib ko'raman. Uchtanchi dedilar. Ya, dedim, uchdan sakra olmayman, unga trener kerak, o'rganishim kerak, qanaqa sakrash, hozir shunaqa sakrayman, qornim bilan tushsam, tamam dedim. O'shanda aytdilarki, o'g'lim dedilar, seni har bitta tramplinga chiqib sakrashing uchun ilm kerak ekan dedilar. Bu hayotingda ham xuddi shunaqa dedilar. Senga bir simni topfossan dedilar, ha, bir simni orqasiga nolni qo'yishing dedilar. Har bitta tramplining dedilar. O'shaning uchun yo birdan sakrab o'sha tramplin bilan min sim bilan yurur dedilar. Min sim bilan yurur yoki ilmga tikib turib, tramplinni baland qilib turib keyin sakrasang, mana bunaqa bo'ladi dedilar. Chunosalar, lekin bu narsaga chiqish uchun nima qilish kerak? Sizlarni uyg'otish kerak. Mana motivatsiya kerak deyapti-yu. Motivatsiya kerak. Har doim o'tirganda dangasalikni yo'qotadigan ikkita narsa bor. Xohish bor. Xohish. Qo'rquv bor. Kim aytdi shuni? Menga qarang, sizni IELTS'ingizni bizani IDP'da tekinga topshirasiz. Men hozir sizga yana qildim. Bitta qarsa bo'lsin, ko'raman. 6 oling, 7 oling, 180 dollarmi? Sizga sovg'a shu. Men bilan rasmga uchasiz, aytgan paytingizda ishlatasiz. Xo'p. Mana mashi ikkita narsa bor. Ikkita narsa nima ekan? Xohish bilan bu yerda men dangasalikni yo'qotish deylu. Dangasalikni yo'qotish.
dengeselliğini yokatış. Dengeselliğini yokatış bile ne demek ki? Hoş. Ne demek ki? Korku gibi bitti misal geldin. Hazır köpçülüğü misal deyip az, o da onu. Ertiği Huda kursunlarsa hemen başı kere gelmesin, acel var. Kegenden ki misal için adası otup kalışları var. Ya o da onun bitti ödü de ketip kalışı var. Uca mesuliyet adamına yelkesi uçuşadı. O 5. sınıfta mı, 1. kursta mı, başka bir adamı işleşki doğru geldi. Doğru, karımdaşları yardım verişi mümkün. No, hemen uzunluğu balası yıkaladı de. Başka adamın başka adamın balası artışı yüktü korunadı. Min yakın olsun, min cigar olsun. O yüzden çünkü ertege köçüde kop geçişten korkuş, açlıydan korkuş, horlıydan korkuş. Katta motivasyon de. Rahmat, bereket olsun. Sılanı bilmedim ama, lakin şu adam gapirayotganda de meneke her gel ciz ciz kıldı. Nege? Miyede, kimye var. Kimye yukunu uçuradı. Bilmedim, maşına haydagan mesela, yok ki de avari halatke çüşken mesela, hiç kaçan çüşmeyle ki, lakin avari halatte şu atıgen payette insan titik bop kaladı. Nege? Çünkü korku keladı. Libboy hazır hayaliyle yekirtileri, her kanday korku, xohlagan uyquni, xohlagan dangasalikni yo'qotadi. Nega? Sababi miyada kimya bo'ladi, kimya pastga qarab tushadi. Bu holatni men o'zim ham ishlatganman. Sizlar o'ylaysizlar, hamta Umidjon chiqib olib, bu shu Amerikada o'qigan yoki menimcha biznesi bor, menmi holatga chiqqan, ishoninglar, mani eng kuchli tarafim men rosa qo'rqitardim o'zim. Amerikada ayniqsa. 4 soat xulardim, ishlab kelardim, kelib turib, o'zimni o'zim qo'rqitardim. Ey Umidjon, 4 soat uxlagan odam to'g'ri kalavatga boradi. 4 soat atigi 4 soat uxlagan odam charchab kelib ishdan. Kechasi 12 da ishga chiqib ketardim, ertalab 4 da kelardim, ertalab 4 dan 8 gacha uxlashim kerak. Agar 8 gacha uxlamasam, ertangi kun uxladi uje. Reja, intizom bo'lmasa tamom uje. To'g'ri devorga qarab urasiz mashinani. Shunda yo'lda uxlaysiz, to'g'ri borib urasiz. Men o'zimni qo'rqitardim. Ey Umidjon, qara, agar sen hozir dars tayyorlamasang agar sen hozir darsingni qilmasang, seni grantingni olib qo'yadi. Agar grantingni olib qo'ysa, hayotda bu pulni to'la olmaysan. Agar bu pulni to'la olmasang, to'g'ri Toshkentga qarab uchasan. Ota-onangni ko'ziga qanaqa qaraysan deb qo'rqitardim. Chunonsalam, mashin hozir men gapiraman, ishoninglar, o'zimniki yana jizillayapti. Avtomatikki jizillattirardim-da, yuqi o'chdi uje, tamom. Yo'q yuqi. Anti 40 ming dollarlik o'qishda o'qirdi. Endi o'sha payt 18 ming edi, hozir 40 ming ekan. O'shatda 18 ming mani xayolimga kelardi. Voy derdim, 18 ming katta sifra edi, chunki 18 ming dollar xayolimga kelardi, chiqib ketib o'chirardim. Keyin nima qilardim? Qo'rquvdan keyin shunday olib kelardim-da. Konvertatsiya qilardim, xohishga. Umid, qara. Hamma o'rta o'ynam Amerikada emas. Sen o'qishni yaxshi ko'rasan. Hamma ham erisha olmadi bunga. Lekin Alloh seni tanladi, seni sababchi bo'ldi. Shu narsaga kelding. Derdim-da, olmalarni mayda qilib to'rab, so'klarni qo'yib olib, men dars qilishni yaxshi ko'raman dedim-da, ichib turib dars qilardim. Chunonsalam, oson yo'qotish. Qaysi biri kuchli? Ayniqsa toshkentlik bolalarda, menmi kotta. Men IELTS topshiradi deb bolalar, ishoninglar, viloyat bor-u, Toshkentni bosib tashlaydi. Nega? Manba mamindon. Ulada korku dangasalikni birinchi yo'qotadigan narsasi. Korku dangasalikni eng zo'r yo'qotadigan narsasi. Bu men o'zimni strategiyam aytib beraman, bolalar, shtobi dangasalik bo'lmasdan turib chiqish yo'llarini aytaman. O'shaning uchun bu manba toshkentlikli deb amnaqa. Manmi kam? Bu narsani qattiq his qilgan bo'lasizlar, u ham Amerikada bo'lgan. Musofirchilikka borganman-da. Atlanta shahrida o'qigan bo'lsam, Atlantada 4 yil yashagan bo'lsam, 20 yil yoki o'sha yerda tug'ilganlardan men Atlantani yaxshi bilardim. Nega? Xuddi shunaqa toshkentliklar bilan viloyatliklarda ham xuddi shunaqa. Men o'zim toshkentlikman, lekin ana 39-19 kvartalsa haligacha bilmayman. Lekin xohlagan viloyatdan kelgan boladan so'ring, u ignasigacha yetib beradi. Nega? Chunki ishi tushgan. Chunki qo'rquv bo'lgan. O'shatda men rivojlanib, o'zimni anaqami mavqeyimga ega bo'lish uchun menda mana narsa katta bo'lganda, o'shaning uchun men Atlantani nima qilganman? Toshkentdan zo'r bilardim. Nega? Chunki men mamma muhitni,
o'tdi yashaganman. O'shandan keyin men viloyatliklarni tushunadigan bo'lganman. Ungachachi Toshkentlik blatnoy bo'lib yurganman. Rostdan. Lekin Alloh meni shunday qilganki, o'zing ham tushib ko'rding. Ko'rgan, ya'ni musofirchilikni sen ham his qilib ko'rding. Ana o'sha musofirchilikda menmi narsa ma'minno bo'lgan. Tushuntira oldimmi? Sizlarga ham xuddi shu narsa. To'yis dangasaligini yo'qotadigan eng zo'r narsa mana menmi. Endi bu narsa yozilyapti, mayli, YouTube ga qo'yilganda yana qayta ko'ringlar, iltimos. Men o'zi yozib olinglar demoqchi edim. Endi baraka dedilar. Umidaki uylangandan keyin baraka bor u dedilar. Umidaki insonlarda omad bor u. To'g'ri? Umidaki rizq ham bor u. Qala des. Yana nima bor? To'g'ri? Eng qizig'i kim menga oldindan ayta oladi? Mashhur 4 ta narsa bo'yicha. Men baxtliman oldindan. Mana omadim keldi. Mana rizqim baland. Mana barakam yuqori. Ayting. Xo'p. 4 tasi. İslam dinida hamma narsa Allohdan. O'shaning uchun men uyerini aytaman. Misol uchun yaqinda uylandim. His qildim, baraka bor. To'g'ri, orada qiyinchiliklar bo'ldi, u bo'ldi, boshqa misol ishimni yo'qotdim. To'xta. Boshqa ish qildim. Baraka bo'ldi. Kelyapti sezonmi? His qildingiz. His qildim. Yana. Omad. Bu dunyoga kelishimizdan o'zi bitta omad. To'g'ri. Chunki ayol kishida bor. Mana qisqaroq aytaman, odam tug'ilayotganda ham o'lim bilan olishib tug'iladi. Bundan tashqari har bir tug'ilganda odam o'lim bilan olishadi. Tug'ilganda ham shuni, turganda ham shuni his qilish kerak. Turganda o'qilgan duo bor. Yo'q, endi realni olamiz. Nima siz omadlisiz? Nima bo'lgan? To'g'ri, siz omadli deb bilasizmi? Ha. Nima deb bilasiz? To'g'ri, bitta dona misol keltiring bo'ldi. Mashinam urganmi, tirik qolganmi? Tirik qolgansiz. Rizq. Rizq. Har kuni yeyishingga ovqat bor. Misol uchun, kunim kechirishingga ovqat bor. Osmonim tinch. Uchinchi sesimda chiqib qoldi. Qiymati qancha? Qiymati qancha? Bir kunga bir 50 ming yetsa kerak. Uy ishini topishga sharoitim bor. Baxt. Baxt, ota-ona, oila, tinchlik. Yana kimda misol bor? Yo'q, mayli, kelmaganlar. Men ikkitasiga aytaman. Birinchi omadga aytaman. Men yaxshi oilada tug'ilganman. Aytmoqchiligim, dinni yaxshi biladigan oilada va o'ziga to'q oilada. Adam o'qiganlar, o'zimizga to'q oilada yashaymiz, dinni biladilar, o'rgatganlar. Ha. Baxt tomonidan esa oila temasida problemamiz yo'q. Shuni baxti bilaman. Rizq bilan baraka u Allohdan, u vaqti kelib, o'zi kundan kun har kuni bu bo'lib o'tadigan narsa. Ha. Yana misol beringlar, bitta misol. Men prosta qizuvda, chunki men gapirib ketishim ham mumkin, lekin interaktivni bo'lsa qoladi. Men o'sha 30% qolsa bor-ku, shunda shapkam yo'q-ku, shapkamni osmonga otardim. Mikrofon menda. Xo'p, to'xtanglar, ketma-ketlikda. Xo'p. Bularni bular beruvdilar. Mayli, mikrofonni olib shustiringlar. Xo'p, men birinchi bu yoqdan boshlaydigan bo'lsam, vaqt bu mana shu yoshga yetib his qilgan narsam xotirjamlik ekan. Ota-ona deymiz, masalan, tinchlik boshqa deymiz, lekin ota-ona ham tinchlik ham omonat bo'lishi mumkin. Qachondir ular ham yo'q bo'lishi mumkin. Aha. Lekin har qachonda xotirjamlik ekan. Zo'r, keyingisiga. Rizq. Rizq bu shunaqa kunlar ko'rdik, musofirchilikda Alloh berar ekan. Qimirlagan jonniki rizqini Alloh berar ekan, bu narsadan umuman g'am yemay qo'ydik. Mana shu xotirjamlik ham bir hisobda rizq ekan. Xo'p, omad. Men o'zim uchun juda omadsizlik bo'ldi degan holatlarim bo'lgan, lekin keyinchalik his qilamanki, juda asosan meni foydamga ishib bo'lgan. Masalan, oxirgisi mana shu unicorn grantiga anaqa qilganim, o'tib ketgan. Grant yutganingiz. Xo'p. Grant yutganimiz. Yana baraka o'zimni nimagadir his qilmayapman, sabab vaqtimda baraka yo'q deb o'ylayman. Nima deb oila qurmaganman? Ha, bu minus pak. Men nima minus yozaman, to'g'ri. Kimda nima ta'sir bo'lgan? Oxirgisini olaman.
rızkı ben öyleyim ha. Bu narsani omma geçiş g'alati-yu, lekin ben o'zimda boshqa kimdir uchun orttira olmayman-da. Ben şu anda o'zimni rizqimi, barakamni ko'raman. Mesela ben har oy kimgadir begonaga yordam bera olishimni o'zimdagi rizq ve kimgadir baraka deb bilaman. O'zimni orttira olmayman. Keyin ulusha olmayman bu narsani kimgadir. O'zingizdan orttirgan narsani rizqiga bog'lab olasiz. Rizqqa bog'lamayman. Mesela o'zimni rizqimmi? Mesela kiyotgan rizqimmi? Kimgadir mesela ulashib, o'sha orqali barakamni orttira olaman. Zo'r. Rizqqa ulashib, ulashib barakaga bog'layaptilar. Yana bor? Bo'l, endi. Ha? Ladies, ladies, come on. Qaranglar qizlar, sizlarning prioritetingizlar bor. Qizlar, prioritetingizlar bor sizlarni. Ladies first degan narsaga qattiq stik qilaman. Qizlar doim birinchi deb. Tushundinglarmi? Qizlar, davayte. Omadli deb bo'laman. O'zimni nimaga har doim qiyin vaziyatlar bo'lsa, chiqib keta olmayman-da. Qanaqadir udachi kelib qoladi menga. Masalan, bugun kontrolni topshirishim kerak edi. Men topshirishimga vaqt yetmay qoldi. Men tayyor emas edim shu narsaga. Ertaga topshiradigan bo'ldim. Xudo xolisi topshiraman ertaga. Keyin baxtliman nimaga? Men 2 yildan beri institutga kirmay yurdim. Bu yil kirdim. Ko'pchiligiga bu narsa nima deydi? Berilmedi, ben baxtli his qilaman o'zim. Baxtli his qildim tashniya institutga kirganimda. I baraka, ishlayman. Uydagilardan masalan pul olmayman, u meni barakam bor. To есть oyligim oshadi, o'sha mehnatimga yarasha. I o'sha mehnatim orqasidan menga rizq keladi. Ya'ni oyligimni, oyligimdan yeyman, ichaman, kiyinaman, oyoq-oyoq deb shunaqa. Chatki. Bizda ishxonada 50% dan ko'pi qizlarda. Qizlar bilan ishlash yaxshi ko'raman, chunki qizlar erkak kishi ko'rmagan narsani ko'radi. Rostdan? Mashti doni ko'radi. Agar bo'lsa. Erkak kishi ashindan o'tib ketadi. Kecha qanaqa kasin dedi, insimdan tir-tir qatta bilaman dedi, lekin qizlardan so'rang, tochni biladi. Umidagan buni kecha ham kiyganlar dedi. Xo'p. Xo'p, qaraylar. Lekin eng qizig'i keldi. Ya'ni sizni anaqangizga qaytib kelyapman. Shotda etilgan har bir narsa, har bir narsa sodir bo'lgandan keyin his qilinadi. Sodir bo'lgandan keyin bilinadi omad kelib qolganingiz. Sodir bo'lgandan keyingini bilasiz, yokida holatlarni bilmaysiz, chunki u sodir bo'lmagan bo'ladi. Men nimaga olib kelyapman bu narsaga? Bu narsani mafhum tarafga qo'yasiz. Nega mafhum tarafga qo'yasiz? Chunki bu Alloh tomonidan taqdiringizda yozilgan narsalar, katori u narsani bo'lgan voqelikdan keyingina bilasiz. Har bitta holatda bu voqelik bo'lgandan keyin his qilasiz. Universitetga kirmayman dedilar, kirmadim, kirdim deyaptilar. Voqelik sodir bo'ldi, undan keyin bilyaptilar. Imtihonga kelyaptilar. İmtihonga keldilar-da, omadlari kelib qolganini his qilib qoldilar. Chuvosilar nima qaradilarni tayinlanib keluvdi, shuna o'tdi, yoki mana chuvosilar har bitta shu holatda voqelik sodir bo'ladi, keyin bilasiz. Chunki oldindan bilish imkoni yo'q insoniyatda. Payg'ambarlarga berilgan, endi bir xil ana polacha deganlar bor, men bor uzr, ularga aqlli ikkita holati bor-da. Aqlli juz holati bor, kul holati bor. Juz holati sizni qabringizgacha bo'lgan ilmda bu. Kul holati qabrdan keyingisi bo'ladi. Bir xil insonlarga beriladi shu kul holati. Men u tarafga qarab o'tmayman. Hozir anaqaga kirib ketib qolamiz. Men ungacha bo'lgan voqelikni tushuntirishga harakat qilaman. Ungacha bo'lgan voqelikni faqat sodir bo'lgandan keyin bilasiz. Barakani ham sodir bo'lgandan keyin his qilasiz. Omadni ham sodir bo'lgandan keyin his qilasiz. Nega? Chunki o'rtog'ingizdan yaxshi bilmasdingiz, lekin siz o'tib ketib qoldingiz. To'g'rimi? Mana hozirgi holatingizda. Nima bo'lgan holatda ham sizlar sodir bo'lganlardan keyin bilasizlar. Endi nimaga taqavonman men bu narsani? Akalar, ukalar, shogirdlar, iltimos. Bu narsaga tayanib turib o'qimanglar. Yana qaytaraman. Alloh nima dedi? Unga harakatingni boshla deyapti. Sodir bo'lish taqdirga chuqur kirma deyapti. Taqdirga chuqur kirsang,
jinni sal qo'porrasiz. Telbi bo'lasan deydi. Telbi bo'ladigan narsaga tayanmasdan turib harakatingni qil deydi. Harakatingni qilgin deydi. Oxirgi tochkada imtihonga kirib, stolni qo'yib o'tirib, vabshe o'sha vaqt yo'q. Na o'rganishga, na tayinlanishga, na boshqasiga. Ana o'sha holatda tavakkul qildi. Lekin aksariyat bolalar nima qilyapti? Omadga oldindan tayinlanyapti. Omadga oldindan intilyapti. Tushunasizmi? Bu narsa mafhum narsa, tushuninglar. Faqat men sizlardan nima xohlayapman? U narsani oxiriga taqiladi. Bo'ldi, vaqtiyo. İmtihonda o'tirsiz. Chiq ketib chochchi yondi, misolga yetishingiz kerak. Kimga misol oson bo'ladi? Tayinlanganga. Kimga Alloh omadni beradi? Nima bo'lganda ham omadingiz kelganini qachon bilvos? Solishtiruv boshlanganda bilinadi. Siz o'zingizni boshqa insondan pastroq darajada edingiz, lekin o'qishga siz kirib ketib qoldingizmi? U narsani hissiyot his qilaman dedilar-ku. Barakani his qilaman dedilar. Nega? Hissiyot o'shandan keyin kelyapti. To'g'ris, vaziyatdan keyin kelyapti. O'shaning uchun iltimos, buni hudlari bor. Barakani hudlari bor. Aytilgan. Farzandni ko'paytir degan, chunki rizqi bilan beraman degan. U Allohning va'dalari. Tushunasizmi? U narsaga iymon keltirish kerak. Rusta iymon keltirdim mana shu narsaga. Barakani rizqni oshiradigan duolar bor. Kimniki? Musofirniki, ota-onaniki. Qilish kerak ularni. Ular ani doimiy narsalar, naryodan, tepadan qilinadigan narsa. Lekin pastki bo'lgan narsa sog'lomlashtirmoqchimi? Ajimani qilishingiz kerak. Tushunasizmi? Sababi, mana shu ayta olmaydim, maladis. Sababini qilsangiz, oqibati bo'ladi. Sababi. Falsafada nima bor? Sabab, oqibat bor. Bilasizlar, to'rtta falsafaning nechinchisi? Uchinchisi sababi bo'ladi, ikkinchisi oqibati bo'ladi. I falsafaning yana ikkinchi qonuni bor. Mana bola zo'r ishlatar ekan. Otingizmi? Abduhamid. Qachonki qarama-qarshilik bo'lsagina rivojlanish bo'ladi. Qachonki fikrga kontrargument bersa rivojlanish bo'ladi. Agar siz kontrargument bermayapsizmi? Kritik mishlenni bo'lmayaptimi? Uzr, mana 15% bor haligi. Jiddiy qiyin. Vofshi qiyin. Prosta darsga kelib turib, anaqani o'qituvchini siltalamayapsizlarmi? Mimmon uzr. Men bu dars o'tib keta olmayman. O'zi aytishlik emasmi? Skript yozish bilan men dars o'tib ketaman kirib. Lekin siltalamasanglar uni, kritik mishlenni bo'lmasa, critical thinking bo'lmasa, uzr, tepaga qarab yurish qiyin. To'g'ri yurishinglar bor, ingliz tili tayinlanganlar bor. Shu yerda o'tirib, men bilaman, kamida 2-3 yil repetitorga borgansizlar. Sakrab-sakrab o'qituvchilar almashtirib. Nega? Chunki o'qituvchini kritikki anaqasini urmasanglar bor-ku. To'g'ris, davay menga bergin, menga anaqa qilgin deb aytmasanglar, uzrli. Kimdan chiqasdi? Voy, men Java'ni o'rganuvdim. Endi Python, Pythonmi? Nima deydi? Pythonmi? Shunaqa o'qiladimi? Python kerak ekan deysizlar. Nega shuni oldin o'ylamading? Nega shu yerda shuncha odam o'qiyapti-da, statistikani ko'rmadinglar? Tahlil. Bu kritik mishlenni o'zi tahlil. Har bitta gapni nima deyapti o'zi bu deb tahlil qilish. Bu degani men hamma gapirayotgan gapim to'g'ri degani emas. Hattoki sizlarni o'ylayotganinglar ham to'g'ri degani emas. Men hozir 6 tuzaman shu yerga. Men 6 ko'raman. Bo'l. I har gal shu narsani ustida ishlayursanglar, sizlarda nima bo'ladi? Kritik mishlenni bo'ladi-da, i avtomatikki anaqa oshadi. Nima edi? Ilm oshadi. Nima ham shunday qilib qo'ydi. O. Masalan, tanqidiy fikrlaganingizda unga o'zi yordam beradi. Oddiy bitta misol qilsangiz bo'ladi. Odam yurganda oldiga harakatlanadi. U yerda orqaga yetaradi, ya'ni qarama-qarshilik mavjud. Lekin masalan, doimiy siz o'sib borishingiz kerak. O'sib borishingiz kerak, maqsadingiz aniq. Ya'ni unga doimiy kimgadir intilib borishingiz kerak. Ya'ni qarang, siz bilan kelishib olamiz.
tanqidiy fikrlashga qarshimi? Bitta misol beringda. Mana mana qanaqa holatda deb ayting. Chunki hozir beryapsizda men ilib olishga harakat qilmay yetib olmayapman. Bitta misol bering. Nima tanqidiy fikrlash kerak emas? Ba'zi bir holatlarda. Bitta misol bering, shu ba'zi bir holatda qaysi birida tanqidiy fikrlash kerak emas? Aniq kech bo'ladi, ya'ni ana bitta maqsadga yo'naltirilgan kech bo'ladi. Agar unga tanqidiy yo'nalishlar, ya'ni boshqa eshiklar ochilib ketadigan bo'lsa, ya'ni asosiy maqsaddan chalg'itib yuborish mumkin. Ya'ni masalan, nima deydi, siz qaytgandi borishga aniq maqsad qilib qo'ydingiz, siz o'ylayapsiz, yo'qqa yetib bora olamanmi? Bunaqa bo'lib qolishi mumkin, unaqa bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni tanqidiy qanaqadir fikrlar paydo bo'lyapti sizda. Yoki biror narsa o'qimoqsiz, o'rtog'ingiz bilan gaplashyapsiz. Har birtasi fikrini eshityapsiz. O'quv markazi bo'lmaydi yoki masalan, hammasiga tanqidiy fikr beryapsiz. Menga tanqidiy bo'lmagan fikr bering. Hamma narsaga tanqidiy qarab bo'lmaydi. Masalan, dinimizda inson tug'ilib to qabrga kirguncha hayoti qanday yashash tarzi keltirilgan. Endi o'shanga biz tanqidiy qarasak, masalan, shirk keltirib qo'ygan bo'lamiz Xudoga, taqdirimizga, chunki taqdirimizga iymon keltiramiz-ku. O'shanga shirk keltirib qo'ygan bo'lamiz. Bu menimcha yaxshi emas. O'shanga tanqidiy qarab bo'lmaydi-da, baribir. Qaytamiz. Qiymatni bildi-va? Hammamiz o'zimizning qiymatimizni bildi-va? Shu qiymatni shunaqangi oshiringlarki, sizlarni yaratgan programmanglar o'sha WhatsAppga o'xshab 19 milliard sotilsin. Qo'ya olasizlarmi? Men nima savol berdim? Ikkinchi savolni oliy maqsad qo'yinglar, ya'ni yashashdan maqsadingiz nima? Qiymatingiz nima dedim. Kim qani zo'r javob bormi shu yerda? Zo'r. Men yana mikrofon o'zimdaligida aytib olay, keyin uzatib yuboraman bir yo'la. Xo'p, endi bu dunyoda hozir siz aytgandagi hamma narsa oxiri bilan o'lchanadi. Masalan, baxtga yoki barakaga yetishgan ona shu jarayondan o'tgandan keyin seziladi. Endi meni qanday yashashim, qanaqa oliy maqsadim bu o'lganimdan keyin aniq bo'ladi. O'lganimdan keyin meni qanaqa eslashlarini xohlar deb anchadan beri savol beraman, telefonimga yozib olganman. Birinchi o'rinda adolatli deb eslashlarini xohlardim. Ikkinchi o'rinda omonatdor, kasb omonati, muomala madaniyat, din omonati, umuman hamma omonatlarni joyida bajargan odam sifatida eslashlarini xohlardim. Uchinchisi o'zidan iz qoldirgan. Masalan, Sharof Rashidov davrida metro qurilgan. U odamni o'zini kimdir eslashi mumkin, lekin eslamasligi ham mumkin. Lekin metrodan hamma foydalanadi, savobi bor turadi. Mana Mixail Saakashvili yaqinda qamoqqa tushdi. O'zini xalqi qamadi, lekin o'zini xalqi tan oladi ham qilib bergan ishlarini. Shuni singari oxirida meni qanaqa eslashdan ham ko'ra mendan nima iz qolishi muhimroq. Mana shunaqa. Faqat dasturchilik emas, balki men ta'lim sohasiga integratsiya qilaman, balki tibbiyotga. Albatta WhatsApp yoki YouTube klonini yaratish niyatim yo'q. Umumiy katta miqyosda nimadir yaratish niyatim bor. Zo'r. Yana bering. Qizlar tayyor turinglar. Bu bulardan keyin qizlarga beraman. Hayotda yashayotganda qiymatni aytdingiz-da. Tak Muhammad Ali Ishonqulovning yaqinda bir videosini ko'rdimda. Shunda bitta savol bergan ekan Patronlar Ligasida. Deylik, siz bugun o'lsangiz, uzoq borsa, erta peshinga borsiz chiqaradi. Faqat shunda butun dunyo nimani yo'qotgan bo'ladi? O'sha savolga javob topsang, tak sen missiyangni bajargan bo'lasan dedi-da. Javobi nima bo'ldi sizda? Men o'shandan keyin shu narsani bildimki, haqiqatan endi peshonamizga qachon ajal yozilganmi, o'sha kuni o'lamiz. Hozir endi men Qashqadaryodanman. O'zbekiston tugul, butun dunyoni qo'yaylik, Qashqadaryo ili qamashi nimani yo'qotadi degan savolni bersam, yoki endi mahallam nimani yo'qotadi degan savolga to'g'ri javob topolmadim-da. Men hozir shu qiymatimni shuni bildimki, bu hayotda qiymatim shunaqa bo'ladiki, meni erta o'tadigan bo'lsam, butun dunyo nimandir yo'qotishiga yo'qotganini his qilish kerak. O'shanda men o'zim haqqi o'zim o'ylagan qiymatga ega bo'laman. Toping, tezroq toping. Topganlar to'g'risida gaplashamiz, qizlarga beraman dedim. Kim gapiradi? Xuddi shu haqida yaqinda kitob o'qigandim. Muvaffaqiyatli insonlarning 7 ko'nikmasida. Adashmasam, 2-mi ko'nikmada aytilgan shu siz oliy maqsadingizni aniqlab olish uchun o'zingizni masalan 1 haftadan keyin yoki 1 oydan keyin, 1 yildan keyin, qanchadir muddatdan keyin janoza tasavvur qiling va o'sha janoza sizniki. Odamlar sizni qanaqa deb eslashini xohlaysiz. Shunda qanaqa deb eslashini xohlashimiz yozib chiqqanimizda biz o'zimizni oliy maqsadlarimizni aniq bilib olamiz deb o'ylayman. Xo'p. Qanaqa mikrofonni boshqa odam panga qiymat kerak. Kim bo'lmoqchisizlar? Qanaqa qiymat qo'yishmi? Qiymat to'g'risida bilmayman, zo'r narsalarni aytyapsizlar, lekin o'sha nima? Mana hozir aytdilar, bular
Shunaqa gap narsaga o'xshagan. Bular ham aytdilar. Kim aytdi yana? Siz aytdingiz. Ya siz topaman deb hozir. Menga konkretni bormi? Ayting. Manmi? Всё. Qashqadaryodanman, 20 yoshman, ismim Og'abey. Tatoda grantda o'qirdim. Sizni emin sizda osmondagi bolalar ko'rsatayotgandan keyin bu o'qishni tashlashga qaror qildim-da. Ha, aytdim mayli. Mumkinmi? Edi. Qiymat. Qiymatimiz oldingi yonimizda zavod bor. Zavodda men oddiy kompyuterchi bo'lmoqchi edim-da oldin. Sizda emin sizni ko'rsatayotgandan keyin emaydingni niyat qildim. Xudo xolisa Toshkentga niyat bilan kelganman. SIT sertifikat, IELTS sertifikat bilan yonimga, yoningizga boraman. O'zingiz aytgansiz Instagramda. Agar kelsanglar, o'zim yordam beraman degansiz. O'sha bilan xudo xolisa borib, emaytiga kirish niyatim bor. Malades. Yana. Men xudo xolisa shuna ish qilmoqchimanki, mayli, agar biz O'zbekiston doirasida bir ish qilsak, shu O'zbekiston doirasi qadrimizni, qiymatimizni topamiz. Men xudo xolisa ummatimiz borasida shuna ish qilmoqchimanki, ertaga men vafot etganda o'sha ummatimiz eslasin bizni. O'sha nima? Ummatimiz eslasin. Ya'ni men shuna ish qilayinki, butun bir hammamizga zo'r bo'lsin deb. Zo'r. Anaqa fakt bering. Prosto konkretni. Manmi? Konkretni aytadigan bo'lsak, masalan, men xudo xolasa shu PDP'ni bitirib, ilmga shu darajada o'zimni bag'ishlamoqchimanki, musulmon ummati shu darajada nima bo'lsinki, nima deydi, to'q bo'lsinki, musulmon ummati to'q bo'lsin, bir-birini aldamasin, bir-biriga mashinikchilik qilmasin. Shu uchun nima qilmoqchisiz? Shu uchun ilmga bor, ilmga nima qilmoqchiman? Ilmga yo'q, uje. Ana. Ana qayz o'tkazib yubordingiz. Shans, kengiz. Zo'r, maladis. Yo. Demak, zo'r ilm dargohi ochasiz yokida o'qituvchi bo'lasiz, ilm beradigan. Ali Qushchini o'qing. Ali Qushchini o'qing. Ali Qushchi bo'laman, deng. Ho. Bilasizmi Ali Qushchini nima qilganini? Bir aytib beraman. Men hozirdan universal odam bo'lish xohlamayman. Nimaga kelajakda namunali uy bekasi bo'lmoqchiman i kelajakda o'sha intelligentniroq farzandlarni tarbiyalamoqchiman. Buning uchun hozirdan harakat qilaman. Ustozlik qilib ko'rganman. Hozir sales bo'limda ishlayman. O'zim filologman buduchi. Din tomonlama bilimlarimni oshiryapman. Xullas aytmoqchi bo'lganim universal odam bo'lmoqchiman i shunaqa farzandlarni ham tarbiyalamoqchiman. Mashinaga bitta qassa lekin. Eng zo'r javob. Yaxshi kelsin. Assalomu alaykum. Esingizda bo'lsa, Toshkentdagi biznes marafondan keyin sizga Instagramdan shu galasovat qilib, lichkangizga o'sha xabar yozdim, o'sha javob beruvdim? Javob bergan edingiz, o'sha Alasxar proyekti bo'yicha, agar esingizda bo'lsa, shu O'zbekistonda o'sha ta'lim tizimida, o'sha aynan islom dinida ta'lim tizimini eski o'sha avvaldagi obro'sini qayta tiklash bo'yicha aytgan edim. O'sha siz bergan maslahatlaringizdan keyin shunaqa qarorga keldimki, aynan bitta o'sha diniy ta'lim borasida emas, umuman meditsina, boshqa sohalar bo'yicha ham o'sha O'zbekistonga kelgan har bir shaxs butun dunyoda o'sha ta'lim tizimini o'chog'i, bulog'i ekanligini his qilishini, bilishini xohlaydigan darajada olib chiqish uchun o'sha niyatni oldimga qo'yib qo'ydim maqsad qilib. Nasib bo'lsa o'zimizning tumanda kelajakda Do'stlik akademiya degan akademiya ochish niyatim bor. O'sha bilan boshlamoqchisiz, keyin xalqaroga chiqasiz. Xalqaroga chiqamiz. Tavsiyam musulmonlarning golden age bo'lgan, oltin davr. Shuni o'qishingizni tavsiya qilaman. Birinchi, mazza qilasiz, xo'p? Rahmat. Davayt, kim oxirgisi? Mana shu odamga kering. Ana o'zi avvaldalar, va. Davayt. Assalomu alaykum. Endi shu PDP ga kelgandan keyin bitta niyat tug'ildi, balki nasib qilar qilmas. Bitta transaction, ya'ni to'lov tizimasi tuzmoqchiman. Butun dunyo bo'yicha ishonchli bo'ladi. I buni iymon proyektini yaqinda nimada chiqdi-yu? O'shundan keyin chiqdi, masalan, pul tikasiz iymonga. 50 ta biznes bo'lsa 50 ta sochib yuboradi. Xuddi shunda bitta biznes qilmoqchiman, ya'ni biznes emas bu, ya'ni bitta to'lov platforma. Unga to'lov qiladi, dunyoda qurilayotgan masjidlarga shuni sochib yuboradi pulini. Zo'r. Sochib yuborganda hammasidan savob kelib turadi inshaalloh. Zo'r. O'sha masjid yoki madrasa shunaqa nimalarga bitta katta platforma xudo xolasa. Rahmat. Xo'p. Vaqtimiz azgina qopti.
Endi uyg'onamiz. Hop. Hozir men xohish istak orzu va niyat har doim bor, niyat mayli. Niyat bilan boshlanadi. Xohish, istak, orzu, niyat. Eshitdim. Maqsad, mayli. Mashlani eshitdim hozir. Endi haqiqatga qaytamiz. Qo'ygan maqsadingizga haqiqatda erisha olasizmi? Real hayotga qaytamiz. Qo'yayotgan maqsadlaringizga, gapirayotgan gaplaringizga haqiqatda erisha olasizmi? Nima men bu narsani aytayapman? Oddiy o'zimdan misol keltiraylik. Umidjon kim desa, menda ham mana narsalar bor-ku. Mamitdi. Haqiqatchi desa, mamitdi. Men o'zimdan realni anaqa qiladigan bo'lsa, Umidjon qatta desa, sizlarning ko'z oldingizda qanaqadir darajadadir, lekin mana o'zimni ko'zimni oldimda-chi? Mana haqiqatimchi? O'zimchi vafshi. Qani qatta mana haqiqatim? Men o'zi qattaman, hozirga yetayotgan maqsadingizda siz o'zingiz qattasiz. To'g'ri, mamini zinalari 10 pog'ona tepada, 10 pog'ona zinalarim tepada. Lekin haqiqatim qatti, haqiqatim mamitdi. Haqiqatimni xohishim bilan balans qilib, muvozanat qilishim uchun nima qilishim kerak? Zinadan tushib, haqiqatimga tortishim kerak, haqiqatimni orzuyimga tortishim kerak-da. Voy, baraka top ko'r. Muvozanat ushaginda, kimligingga qarab turib, zinadan pog'onama-pog'ona chiq. Shunaqa orzularim bor sizlarga. Mana ham shunaqa niyatlarim bor. Lekin u qatta, mamitdi. Umidjon qatta, mamitdi. Nima qilish kerak? Sakrash niyatim bormi? Uzr. 10 tani sakrab o'ta olmayman. Uning uchun nima qilishim kerak? Zinadan chiqishim kerak. To'g'rimi? Sakrab chiqa olmayman. Hozirga yetayotgan narsangizni ertaga yig'ila olasizmi? Yo'q, hozir boshlay olasizmi? Yo'q javob. Uning uchun nima qilishim kerak? Men xohishimni orqaga tortishim kerak. Haqiqatimni xohishimga tortishim kerak. O'sha balans nuqta qatta. Mamitdami? Agar haqiqatingizdan past bo'lsa, uzr. Mana bu yoqqa sakra. Chiq. Tushunasizmi? Aytyapsizlar, zo'r gap yo. Lekin realni hayotda kimsiz? Haqiqatingiz nima? Haqiqatingiz qatta. Xohishingiz bilan o'zingizni turgan joyingiz qatta. Zo'r narsalar aytyapsizlar, gap yo. Alloh inshaalloh bersin. Xohishingizga yarashasini undan-da zo'rini bersin. Lekin hozir turgan joyingiz qatta. Hozirgi turgan joyingiz qatta. Qaysi zinadasiz? Birdami, ikkidami, uchdami, to'rtdami qattasiz? Menga rasa qiziq shu. Ne tulki sizlarniki, menga o'zimniki qiziq. Mani xohishim yuqorida o'y tushdi hammam. Nega? Chunki chiqa olmayapman o'tga. Cho'sinlar, men universitet ochganman, xohishlarim tiqilayotibdi. 3.0 sistemaga olib chiqaman xudo xolisa deyapman. Lekin 3.0 ga olib chiqishim uchun 10 yil kerak. Agarda yorug'lik tezligida uchsam. Agarda men xohishimni amalga oshirishim uchun 10 yil ketar ekan, agarda yorug'lik tezligida uchsam. Tushunasizmi? Xo'p, 1-yili qattaman, 2-yili qattaman, 3-yili qattaman. Bormi? Intizomda rejangizni tuzganmisiz? Men mas'uliyatingizda bormi? Majburiyatga aylantiryapsizmi? Gap yo'q, hammalarning niyatingiz xolis. Niyat bilan boshlanadi, gap yo'q, qo'ydim men. Lekin haqiqatingizda qattasiz. Birdami, ikkidami, uchdami, to'rtdami qattasiz. Bu narsa hammalarni o'ylantirsin. Hammani. Mashhurda PDPda o'qiyotganlar bordir.
o'qimayotganlar bordir. Nima bo'lishdan qat'iy nazar hozir Odilakani chaqirsa ham, ularning haqiqatlari, xohishlari bor. Xohishga qarab yuryaptilar. Xohishni ham tortish kerak, tushunasizmi? Agar xohishni tortmasanglar, ming bor uzrku, niyatingizga yarasha savobini olasizlar, amalga oshmasa ololmaysizlar. Niyatingizga yarashasini olasiz. Yaxshi niyat qildingizmi? Olasiz o'shanga. Gap yo'q. Lekin xohishlarni qilish uchun iltimos, mana bunda balans deydi. Mana 10 de, mana 1. Qatki og'adi? Olganda tushib qoladimi 0? Tushunasizlar? Balans bo'lish uchun mana 0 dan voz kechishimiz kerak. Shuni 1-1 bo'lib balans tushish uchun. To'g'rimi? Bu og'ib ketgandan keyin 0 tushib ketdimi? Lekin o'niydi-yu xohlayotgan narsangiz. O'shaning uchun mana shu narsalarga qattiq ahamiyat berasizlar. Men dars o'tayotganda sal obrazga kirib ketaman. Hammanglar rozi bo'lasizlar. Yaxshi. Haligi ani ish bilganga 1 tanga, til bilganga 1000 tanga. Buni hozir mana PDPdami, qatti bo'lishingizdan qat'iy nazar o'zlari ham isbotlaydilar. Holat bo'yicha aytayman. Paralelni til bilishni ham o'rganinglar chunki klient tortishingiz uchun baribir gapirishingiz kerak. O'sha chet elga outsourcing qilib ishlayotganlarda, hamma narsa qotganinglarda u narsani oshiringlar, iltimos qilardim. Biz Odil aka bilan hamma o'zi hozirga aytib o'tilgan insonlar bilan bitta anaqadamiz, yo'lga chiqqanmiz, bir yo'lga chiqilgan. O'shaning uchun qatta qanaqa nima o'qiyotganingizdan qat'iy nazar, qat'iy nazar fundamentni mahkam qilinglar. Qanchalik fundamentingiz zo'r bo'lsa, taklif qiymati ham shunchalik bo'ladi. Uni Odil akada o'sha taklif qilinayotgan narsalar, berilayotgan narsalar, ayodiy so'ralayotgan narsalarni sizlar ko'rmayapsizlar. Odil akalar ko'ryapti. U narsaga chiqarsiz. Bu prezidentni oldida chiqib turib, bunaqa taklif berish uchun, bunaqa gapni gapirish uchun bilasizlarmi? Nimalar ma'lumotlar yoki nima kuchli kerak bo'ladi. Uning uchun qanchalik nariyo tarafi ko'rayotgani qila. Men aytishlik emasman, lekin bu sifralarni aytilgan paytda shu narsalar borligini ko'rganlari uchun aytilyapti. Lekin u yoqqa chiqish uchun nima qilinyapti? Bularda akademiya ochilib turib harakat qilinyapti. Nega? Chunki nariyoda anu valna bor deydi, anu okeanda valna bo'yapti nariyoda. Varray uchyapti deylar Murod aka. Varray uchyapti, o'shaning uchun yo tez varrayni uchirib chiqarib olasizlar, yo'masam tushib qolasizlar. O'shanga hammamiz harakat qilamiz.